200 mayli. Yo, 1800 ga Yo'q, umuman, yo'q, umuman tushmayman, olmayman. Tushmayman. Yo, tushib berasiz baribir. Yo'q, tushmayman, mana shu. 1800. Nimaga unaqa pastga urib tashlayapsiz telefonni? Voy. Nimaga unaqa pastga uryapsiz? Siz mazangiz bo'lmayapti. Yo'q, nimaga unaqa pastga urib tashlayapsiz? Bu 17. Hop, man sizga 18 demayapman. Yo'q, nimaga unaqa pastga Hozir sotgingiz kelmasa, ne olib keldingizmi oldimga? Yo'q, sotgim kelayapti emas. Просто arzon mana shu yerga urib tashlayapsiz. Man sizga yengisi 1700 deyapman. 10 marta Voy, nima zaryadka qildi? olgan bu уже. Nechi pul sotaman buni? Nima qilibdi? Ikkita sim kartalimi bu? Ha, ikkitali ekan. Bo'ladimi? 1,5 ming beraman. Yo'q, 1,5 ming. 1,5 ming beraman. Bo'lmaydi. Voy, o'ylab gapiring. 1,5 ming 17 ga, voy. Sizni manimcha mazangiz bo'lmayaptimi Yo'q, deyman-da. nimaga? Нормально gaplashing man bilan, nimaga mazangizni tashlayapsiz? Voy, tushunmadim, bering telefonni. Siz ko'chamisiz? Yo'q, ko'chamasman. Bil 1,5 ming dollar beraman. Nimadir telefon kerak bo'lsa, o'zim qilib beraman sizga. Bo'ladimi, shunaqa qilsak, arzonroq qilib beraman. Yo'q. Bering. Yo'q. Bering menga, bo'ldi. 1,5 ming beraman. Ko'rsating menga. Puldan xavotir olmang. Ko'rsating menga. Puldan xavotir olmang. Beraman sizga, pulim ko'p. Bo'ladimi? 1,5 ming? Sal ko'p. Yo, 1,5 ming bo'lsa olaman. Mayli. Rozi bo'lsiz, rozimisiz? Voy, nozlanmang. Xudo xohlasa, kim shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib kutamiz. Bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Sovg'a sizga. Bo'ldi. Tekshirib olaman hozir, keyin pulingizni sanab beraman.